Aholi bandligini ta'minlash, ularning turmush farovonligini oshirish, tadbirkorlik subyektlarini qo'llab-quvvatlash borasidagi izchil islohotlar bugun eng olis va chekka hududlargacha kirib bormoqda. Fuqarolarning davlatga, ertangi kunga bo'lgan ishonchi oshib, ulug' maqsadlar sari intilmoqda. Muhimi, har bir jabhadagi o'zgarishlarni aholi o'z hayoti misolida guvohiga aylanmoqda. Ayniqsa, davlatimiz tomonidan mahallalarda faoliyat yuritayotgan yoshlar yetakchisi, xotin-qizlar faoli va hokim yordamchilarining faoliyatlari orqali aholi band ligini ta'minlash va real daromadlari miqdorini oshirishda yaxshi amaliyot shakllantirildi. Iqtisodiy barqarorlikka xizmat qilayotgan o'ziga xos bu tizim Bulung'ur tumanida ham yaxshi natijalar bermoqda. Xabaringiz borki, kambag'allikni qisqartirish bo'yicha yo'lga qo'yilayotgan yangi va o'ziga xos tizim 20 ming tadbirkor, 500 ming malakali mutaxassis dasturi ham tadbirkorlarga yanada kengroq sharoit yaratib, ular bilan manfaatli hamkorlik qilish hamda bandlikni ta'minlash malakali mutaxassislar tayyorlashda muhim platforma vazifasini o'tamoqda. Mazkur dasturning mazmun mohiyati, uni amalga oshirish mexanizmlari yuzasidan tumanning Minchinor mahallasida ko'rgazmali seminar tashkil etildi. 20 ming tadbirkor, 500 ming malakali mutaxassis dasturi doirasida tashkil etilgan mazkur seminarda yangi tizimning mazmun mohiyati va undan ko'zlangan maqsadlar xususida atroflicha ma'lumot berildi. Jumladan, ushbu tizimga ko'ra tadbirkorlarning ishsiz fuqarolar bandligini ta'minlash evaziga berilayotgan imtiyozlar mahalla hududida faoliyat boshlagan Daka Intex mas'uliyati cheklangan jamiyatga qarashli trikotaj va to'qimachilik korxonasi misolida tushuntirildi. Ma'lumot o'rnida aytish lozimki, Minchinor mahallasida 744 ta xonadonda 4021 nafar aholi istiqomat qiladi. Mazkur korxonada amaliy monomarkaz tashkil etish orqali 42 nafar ishsiz fuqarolar kasbga o'rgatiladi va ular korxonaning o'zida ish bilan ta'minlanadi. Buning uchun dastlab mahalladagi hokim yordamchisi tomonidan mahalladagi ishsiz fuqarolar ro'yxati shakllantirilib, biriktirilgan tadbirkor va vakilga taqdim etiladi. Yangi tizim haqida aholiga atroflicha tushuncha berilib, tadbirkorlik subyekti bilan ishsiz fuqarolar o'rtasida hamkorlik shartnomalarini tuzishga ko'maklashadi. Seminar ishtirokchilariga bu borada to'liq tushunchalar berildi. Korxona faoliyati bilan yaqindan tanishildi. Samarqandda Takantex fabrikasida 3 oy ishlab tajribamni oshirdim. Hozir Bulung'ur tumanida Minchinor mahallasida ochildi bu fabrika. Men shu yerda ishlayapman. Bu yer juda ham yaxshi. 150 kishi ishlaydi bu yerda. Masterlarimiz juda ham yaxshi o'rgatayapti. Ishsiz edik, mana ish bilan ta'minlandik. Yaxshi. Sharoitlarimiz, hamma sharoitlar yaxshi. Albatta, mazkur korxonaning mahalla hududida faoliyat boshlashi hudud aholisi bandligini ta'minlash, turmushi farovonligini oshishiga xizmat qilyapti. Ishlab chiqarilayotgan tikuv trikotaj mahsulotlari sifatiga alohida e'tibor qaratiladi. Bugungi kunda mazkur korxonada 200 nafarga yaqin xotin-qizlar faoliyat yuritmoqda. Kelgusida esa yanada ko'proq fuqarolar bandligini ta'minlash maqsad qilingan. Bu fabrikada hozir 200 ga yaqin xotin-qizlarimiz jalb qilingan bo'sh ish o'rinlariga. Bundan keyingi rejalarimiz yana ish o'rinlarini ko'paytirish, uydagi mana shu bo'sh qolgan ayol xotin-qizlarimizni ishga jalb qilmoqchimiz. Fabrikamizda sharoitlari juda ham yaxshi, oylik vaqtiga beriladi. Oshxonalarimiz sharoitlari juda ham yaxshi. Ishchilarimizni uylariga ishga borib kelish uchun o'z vaqtida avtobuslar qo'yilgan. Tumanda yo'lga qo'yilgan yana bir tizim, kooperatsiya asosida aholi bandligini ta'minlash bugun to'liq o'zini oqlayapti. Tumanning Kaptarxona mahallasida 5274 nafar aholi istiqomat qiladi. Mahallaning o'sish nuqtasi kartoshkachilik. O'tgan 2022 yilda 3 nafar lider tadbirkorni jalb qilish orqali 227 nafar fuqaroning bandligi ta'minlangandi. Ana shunday tadbirkorlardan biri Shuhrat Jalilov. U 14 gektar yer maydonida 10 dan ortiq fuqaroning doimiy, 40 dan ortiq fuqaroning mavsumiy bandligini ta'minlashga hissa qo'shib kelyapti. Shuningdek, Gollandiyadan shartnoma asosida keltirilayotgan kartoshka urug'larini xonadonlarga kooperatsiya usulida tarqatish orqali ham aholi bandligi va daromadi oshishiga hissa qo'shmoqda. Bugungi kunda mahallalarda hokim yordamchi lavozimlari joriy etilib, aholi bandligini ta'minlash, tadbirkorlikni rivojlantirish boralarida juda katta imkoniyatlar berildi. Bu imkoniyatlarning asosiy fundamenti borki, mahallalarga mablag' berildi. Asosan birinchi o'rinda mablag' o'sha avval mablag' bo'lmagan aholilarni band qilishda yoki bo'lmasa tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlashda mahallalar sarmoyalari yo'q edi. O'sha sarmoyalarda hozirgi kunda mahallani o'ziga har bir mahallani o'zini puli bor. O'sha pul orqali aholini bandligini ta'minlash borasida juda ham katta yengilliklar bor.
bu tadbirkorlarımızga ham, aholiga ham juda katta xizmat qilyapti. Hozirgi kunda aholimizga masalan imtiyozli kredit berish asosida asab uskunalar, asalarchilik, kartoshkachilik, bundan tashqari tikuvchilik, o'sha asoslarga kredit berib turib, o'sha kredit bilan aholining bandligini ko'p qismini ta'minladik. Bugungi kunda bizning mahallamizda asosiy drayveri kartoshkachilik. Kartoshkachilik asosida bizda Shamsiddin Jalil fermer xo'jaligini o'zimizga lider tadbirkor sifatida olganmiz. Hozirgi kunda aholimiz kooperatsiya asosida bu ishsizlar faqat ishsizlari, undan tashqari yana daromad orttiraman degan qo'shimcha daromad orttirish istagida bo'lgan fuqarolarimiz ham bugungi kunda shartnomalarni qilib boryapmiz. Kartoshkani qadoqlash, ikkinchi ekinga tayyorlash, turli xildagi ishlar amalga oshiriladi. Bundan tashqari mahallamizda tikuvchilik yo'nalishini ham o'zimizga driver sifatida shakllantirib boryapmiz. Bugungi kunda bizning mahallamizda xotin-qizlardan mahallamizda o'zida 15 nafar fuqarolar ish bilan bandligi ta'minlangan. Undan tashqari o'quv maskani bor. O'quv maskanida har 3 oyda 15-20 nafar xotin-qizlar o'qib, o'sha kasb egasi bo'lyapti. Bu bilan birgalikda o'shalarni ish bilan joylashtirish masalasida tikuvchilik o'zimizga driver qilib olmasak, ko'zlagan maqsadimizga yetmay qolamiz. 2022-23 yilda o'zida 158 nafar ishsiz fuqarolarimizga jami 49.4 gektar yer maydonlari auksion tarzida berilgan. Bunda menda hozirgi kunda temir daftar, ayollar daftar, yoshlar daftaridagi fuqarolar yer egalari bo'lishgan. Bizda jami fermer xo'jaligimizda 13 gektar ekin maydonimiz bor. 2020 yildan beri kartoshka urug'chilik yo'nalishiga o'tganmiz. Shundan beri faqat kartoshka urug' yetishtirish bilan shug'ullanyapmiz. 2020 yilda jami 120 tonna kartoshka urug' yetishtirgan bo'lsak, 2023 yilga kelib, xudo xohlasa, 500 tonnaga yetkazmoqchimiz urug'lik kartoshka yetishtirishda. Undan keyin ham faoliyatimizda jami 1000 tonnaga yetkazish va kelgusi 5 yillikda 5000 tonnaga yetkazish reja qilganmiz. Buncha kartoshkani baribir bir kishi yo 10 kishi bilan yetishtirish imkoniyati yo'q. Bunda albatta ko'pchilik, ya'ni jamoa yordamida buni uddalash mumkin. Bizga kooperatsiyada ishlash ma'qul bo'lyapti. Birinchidan biz ko'zlangan o'sha tonna maqsadimizga, rejaga yetishamiz. Ikkinchidan ishsiz yoki imkoniyati cheklangan va imkoniyati bo'la turib, misol uchun moddiy qiynalgan fuqarolarni topib, ularni mana shu kartoshka urug'ligi va unga ketadigan hamma resurslar bilan ta'minlab, birgalikda mana shu maqsadga yetishib, xudo xolasa ikki tomonlama manfaatli bo'ladi deb harakat qilib yotibmiz. O'tgan yili 245 ta oilaga mana shu urug'li kartoshkalarni tarqatib, birgalikda yetishtirganmiz, hosil olganmiz. Bu yil ikkita mahallani hisobga olganda, xudo xolasa menimcha 200 tadan ziyodroq xonadon bilan mana shu kartoshka urug'i yetishtirishda kooperatsiya asosida tashkil qilmoqchimiz 2023 yil. Biz asosan Gollandiya bilan ishlaymiz, ya'ni shu Niderlandiyadan ikkita kartoshka yetishtiruvchi bilan ishlaymiz. Ulardan bizlar o'zimizning iqlimimizga moslab sinovdan o'tkazib, bizlarning iqlimga tushgan kartoshka navlari bular Arizona, Monte Carlo, Barcelona, Picasso, Evolution kabi sortlari bilan yuqori hosil olib kelyapmiz. Asosan shu navlar bilan va Gollandiyadan mana shu ikkita kartoshka yetishtiruvchisidan ishlaymiz. Bizlar kartoshkani bir yilda ikki marta hosil olamiz. Biri takroriyda urug' yetishtiramiz. Erta bahorgi ekinda bozorga kartoshka yetishtiramiz. Bozorga biz o'rtacha 400 tonna mo'ljallab turibmiz, bozorga chiqaramiz. Iyun-iyul oylarida iste'mol kartoshkasini yetishtirish reja qilganmiz. Ko'p loyihalar, ko'p imtiyozlar, ko'p yengilliklar taklif qilinyapti va bulardan foydalansak, albatta faoliyatimiz yanada rivojlantirishda, menimcha maqsadga tezroq yetishda menimcha yordam beradi deb o'ylaymiz. Qirqshodi va Kaptarxona aholisi bandligini ta'minlashga xizmat qilayotgan Shuhrat Jalilov bugungi kunda fermer xo'jaligi tarkibidagi yer maydonida Barselona, Arizona, Madrid kabi kartoshka navlarini yetishtirmoqda. O'tgan yili 600 million so'mdan ortiq sof daromad topgan tadbirkor ulkan rejalarni maqsad qilib turibdi. Kartoshkachilik faoliyatini yanada rivojlantirish uchun hozir yangi 3 loyiha ustida ishlayapmiz. Birinchisi bizga ya'ni ko'p miqdorda kartoshka saqlash muzlatgich omborxonasi
yetişmeyapti. Buni qilmoqchimiz. Keyin kartoshkadan chips yoki fri tayyorlab, shuni eksportni yo'lga qo'yish maqsad qilganmiz. Yaqin 2-3 yil ichida to'liq muzlatgich ombori va qayta ishlaydigan texnologiyalarni o'rnatib, o'sha korxonani ishga tushirish niyatimiz bor. Bu Yevropa texnologiyasi bo'ladi. Mana shu muzlatgich omborining texnologiyasi, ya'ni binosini o'zimiz quramiz. Texnologiyasini o'sha Niderlandiya hamkorlarimizdan birgalikda shuni o'rnatmoqchimiz. Bu chipsini ham, frini ham tayyorlash barcha texnologiyalar Yevropa texnologiyalari asosida bo'ladi. Agar mana shu loyihamiz to'liq amalga oshadigan bo'lsa, 70 nafar fuqaroni to'liq ishga joylash imkoniyati paydo bo'ladi. Lutfullo Xudoyberdiyev ham 20 sotix yer maydoniga kooperatsiya usulida kartoshka urug'ini olib, dehqonchilik qilib keladi. Muhimi, kartoshka urug'i sifatli, hosildor. Xonadon egasining so'zlariga ko'ra, o'tgan yili 30 milliondan ortiq sof daromad qilgan. 20 sotix tomorqamiz bor. O'sha Shamsiddin Jalilov fermer xo'jaligidan kartoshka urug'larini olamiz. 2-3 yildan beri mana shu yerga ekamiz. Bir yılda ikki marta ekamiz. Bu bahorgisi. Endi xudo xolsa yana yangisini olamiz, yozda ekamiz. Xudoga shukr, yomon bo'lmayapti. Shu 20 sotikdan 8 tonna, 7,5 tonna bir xil paytlari 9 tonnagacha hosil olganman men. Bir donasi eng kattalari 1,5 kilogacha hosil qilgan. Kasallikka ko'p chalinmaydi. Hosilimiz yaxshi, mana ro'zg'orimizga daromad bo'lib turibdi. Ma'lumot o'rnida aytish lozimki, tumanda 5200 gektar asosiy yer maydonining 3500 gektariga takroriy kartoshka ekiladi. Joriy yilda 261 ming tonna kartoshka yetishtirish kutilmoqda. O'rtacha hosildorlik gektariga 300 sentnerni tashkil etadi. Tumanda yetishtirilayotgan kartoshka qo'shni viloyatlarga ham yetkazib beriladi. Aholi bandligi va daromadini oshirish borasida yo'lga qo'yilayotgan o'ziga xos tizimlar albatta xalqimiz turmush farovonligini oshirishga va hududlarning iqtisodiy barqarorligiga xizmat qilmoqda.